da doğacak. Farzandim sifatida uchun sizlarga uzoq umr, sihat salomatlik.
Hamisha mana shu uyda to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlar bo'lsin. Mana shu yo'g'an uylari o'ziga nasib qilsin. Xayrli, barakli, barakatli uylar bo'lsin. Uylarda qo'shilib-qo'shilib to'ylar qilsin. Shu qizaloqlarimdan keyin ko'chqarday o'g'illar berib, o'g'il to'ylariga ham hammamiz shunaqa to'yin dasturxonlar atrofida yig'ilib, mana shu o'g'lima 100 yoshida ham shu yerda tabriklar, yig'ilib to'y tabriklar, muborak qilib yurishga nasib qilsin. O'g'lima hamisha omadlari bekam bo'lsin. Baxti bekam bo'lsin, qo'sha qarishsin. To'g'ri qiyomatgacha oilasi bilan birga bo'lib, ota-onasini izzat hurmatini qilib to'ylarda o'tkizib, duolarini olishga nasib qilaversin. Ishlari hamisha barordan kelib, har bandani oldida Allohim yuzini yorib qilsin. Xudoy baxtli bo'ling, omadingiz bekam bo'lsin. Kelganinglar uchun rahmat hammanglarga. Bugun shu xo'jayinim tug'ilgan kun ekan, baxtimizga doim sog'-salomat bo'lsin. Bularni baxtiga dadam, buvam, hamma oila a'zolarimiz sog'-salomat bo'lishsin. Hamisha shunaqa inoq ahlchiligimizga ko'z tegmasin ilohim. Umrimizni oxirigacha shunaqa inoq ahl bo'lib yashaylik. Farzandlarini baxtiga ham sog'-salomat bo'lsin, umri uzoq bo'lsin, hech qachon kasal bo'lmasin, dard ko'rmasin. Rahmat hammanglarga, kelganlar uchun rahmat. Assalomu alaykum. Hurmatli qadrdon mehmonlar, xudolar. Avvalambor mana shu kichik xonadonimizga vaqtingizni ayamasdan kelganlarga hammanglarga rahmat. O'g'lim ham mana otasidan borib, otasidek ishbilarmon, tadbirkor bo'lib mana shunchalik ishlarni qildi. Bundan keyin ham ishlariga rivoj. Biz yoshlarimizga kirsin. Farzandli bo'lsin, o'g'illi farzandli bo'lsin. Endi o'g'il bo'lsin, ha? Qani o'g'il uchimda chapay choringlarchi. Turibman qadimcha, g'urur qoyasida. Yurubman davrinsiz, dadamning soyasida. Davom umr yo'llarim, gulzorim gulsullarim. Ko'kchaga sar qo'llarim, dadamning soyasida. Düşmanga xor bo'lmadim. Dostlarga zor bo'lmadim, yashnadim hech so'lmadim, dadamning soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashnadim hech so'lmadim, dadamning soyasida. Dadamning soyasida, dadamning soyasida, yurubman davrim o'sib, dadamning soyasida. Dadamning soyasida,
aynamızda görüşürler. Olum keser bilmem demeyim, olum keser bilmem demeyim, hayır yalan ben demeyim, haram olamayım. Canım cahanım benim, yürüdey hanım benim, solup var yetmem demeyim, tamam olamayım. Sizin nomingizdan ham herkes bitta boshlab beraman. Akanikni oqlagan akam. Qachon qilsam oqlagan akam. Men beboshni ulug' bo'lsin de. Yo'limda ham yo'qlagan akam. Akanikni oqlagan akam. Qachon qilsam oqlagan akam. Yig'ilibsizlar. Juda xursandmiz. Hamisha shunaqa to'ylar bo'lsin. Shunaqa bugun tug'ilgan kuni ham uy to'yi ekan. Doim qo'shgani bilan qo'sha qarasin. Hamisha ishlari ilgari bo'lsin. Omadini bersin, kunlari uzoq bo'lsin. Yomon kelmasin, Alloh saqlasin. Kim yomon qilsa o'ziga qaytsin. Alloh hamisha to'ylarga buyursin. Ilohim amin. Hamisha mana shunda to'y bo'lsin. To'rtta qizi bor, xudoyim. Allohim saqlaganidan borib. Qarilar, mana shunaqa to'ylar qilib, o'g'il to'ylarga ham yetkizsin. Baxtini bersin, umrlari uzoq bo'lsin. Bularni baxtiga dadajonini, jonini, qanjonini sog' bo'lib, oq havasini ko'rsin. Hammasi bir-biri bilan inoq bo'lib, umrlari uzoq bo'lsin. Shundanda omadini bersin. Umringizga umr qo'shilsin, bolam. Yomon ko'rsan Alloh saqlasin. Hamisha ishingiz ilgari bo'lsin, yuzingiz yorug' bo'lsin. Shuncha dastxonlar bergan chaqirtirib, mehmonchilarimiz sizga undan 100 barobar oshiq umr bersin Alloh. Yuz hamisha fayzli, barakatli bo'lsin, sizga nasib qilsin. Bolalaringizning umri bilan, rizqi bilan, ota-onasi bilan bergan imoni bilan bergani rost bo'lsin. Xudoga qo'shganinglar bilan qo'shaqlaringlar to'ylar qilaringlar. Zamonimiz ham tinch bo'lsin, zamonimizga kirs kelmasin. Xush kelibsizlar, kelganinglarga rahmat. Sizlerden uzak kalır, bin sağ salamat, kişilerin işe olsun, hem öyle tinç oluyorlar. Ve bu Hasan Bey'de akası olamam da, çaldı akası olamam. Yaşı, akası olamam. Akam, akam, yaşı, vurum bozuk ya, yaşı. Tinç oluyorlar. Sizdan yana yasin yasizga eting qizlaringizga baxtiga sog' bo'ling. Kelinglar ham omadlarni bersin, falakat balolardan xudoim saqlab, nima niyat qilsanglar niyatingizga yetinglar, yana yilga qarab o'g'il to'ylarni xudo xolasidir. Tilaylik ha. Sizga ham san'atingizga san'at qo'shilsin. Savollar hozir onajonim aytayotganki, ha deb yig'latadigan qo'shiq aytaverasizmi? Biz uchun bitta shohroqdan aytib bering dedi. Ahmad onamız bilan keling. Keling ona.
Saadetli bolsun. Yaxşı kiyovlar nasip qilsin. Allohim o'g'illar farzandlar ko'rishni nasib qilsin iloyim. Mana shu uylar o'zlarga buyursin. Ya'ni ish kun, ya'ni shu vaqtlarga, hojilarga borib, hammamiz birgalikda oborishlikda shu jannatga nasib bir roza aylasin. Sog' bo'lsin. Hammanglar xush kelibsizlar deganingizlarga. Sog' bo'linglar. Bye.